xayrli kun, azizli xonadonga tashrif buyurdik. Yoshlarni vaqt kunlariga kuzatgani keldik. Ichkariga kiramiz, kuyovlarimiz kelgan. Juda ham chiroyli, juda ham fayzli. Yoshlarni ham vaqt shunaqangi bo'lsa, chiroyli fayzli bo'lsin. Go'zallik. Jon qizim, oy qizim, nega bugun ko'zlaringda yosh qizim? Baxting tilay, duo qilay. Jonim jahonimsan mening rost qizim. Bergan tarbiyangiz unutmayman hech qachon. Sizning aytgan so'zlaringiz yodimda har qachon. Yaratganimga bordur bir iltijoyim Butun qilgin qizim baxtini xudoyim Sizning bergan mehringiz yodimda doim Bergan tarbiyangizni oqlay iloyim Yaratganimga bordur bir iltijoyim Butun qilgin qizim baxtini xudoyim juda ham chiroyli bo'ldi. Yoshlar baxtli bo'lsin. Hamma shunaqangi to'yga yetkazsin. Charchamaylik ketdi.